Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun sizlarga 2003-yilda ishlab chiqarilgan Damas birimiz bor. Shuni bir video obzor qilib ko'rsatamiz. Xo'sh, mashinamizga karmetal diska balonlari o'rnatilgan. Xo'sh, salonlarning ichki holatlari. Salonlarning ham ishlari zo'r, chotki holatda turibdi. Salonlari ham zo'r, toza. Mashinamiz metan gaz bor, qo'yilgan metani tonirovkalar qilingan. Xullas mashina tayyor. Salonlarning ishlari. 315 ming yurgan. 315 ming yurgan. Zadni mostiga kamroq ovozi bor, korobka motori yaxshi. Korobka motorlari zo'r. Narxini mashinamizning narxini 38 million so'mdan kelishtirib beramiz. Mashinamiz shu Samarqand shahar Sagyana yangi yo'lda turibdi. Kelib ko'rib bemalol savdo qilib olishinglar mumkin. Qiziqqanlarga xohlasanglar generalni qilib beramiz, xohlasanglar оформление qilib bera olamiz. 2003-yil, metani bor, tayyor mashina. Keyin yana 22-yil Damasimiz bor. Bu turibdi, hali sotilgan emas. 2022 toza, kraskalari 100% toza. $94 ming yurgan. Mashinamizning narxini $6700 kelishtirib beramiz. Kelib ko'rib savdo qilib olaverasizlar. Toshkent 12-yil Damas bor. Mana shu Damasimiz ham sotiladi. Manzilimiz shu Samarqand shahar Sagyana yangi yo'lda turibdi. Yondan ko'rinishlari ham zakonni.